Jangda esa O'zbekiston sharafini professional boksda munosib himoya qilayotgan ikkita bokschimiz qatnashadi. Demak, ularni kutib olamiz. Jamshid Karimov. Hamda uning raqibi Fazliddin G'oyibnazarov. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bookmaker Mosbet'ni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, boks, MMA, futbolda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet saytiga uzcard orqali pul kirgizish va pul yechib olish umuman muammosiz va eng muhimi foizsiz. Shuningdek, Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar va keshbeklar omad silkasida qoldirilgan. Omad silkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obligatsiyani kiring va registratsiyadan o'ting. 69-18 kilogram vazn toifasida ishtirok etishadi ertaga vazn o'lchash marosimi. Bugun esa jang oldidan bokschilarning fikrlari bilan qiziqamiz. Dastlab Jamshid Karimov, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. Boks muxlislariga va shunday tashrif buyurgan barcha insonlarga. Bu jangni tashkil qilganimizga men juda xursandman. Xudo xohlasa chiroyli jang ko'rsatishga harakat qilaman. Rahmat hammaga. Endi esa Fazliddin G'oyibnazarovning jang oldidan fikrlari, marhamat. Assalomu alaykum. Sport muxlislari. Bu yerga yig'ilib turganlarni sizlar ko'rib turganimizdan xursandmiz. Mana juma kuni juda ham yaxshi boks kechasi bo'lib o'tadi. Bu Lift Promotion Promoters kompaniyasining bu 3-chi boks kechasi. O'ylaymanki, mana har bitta boks kechasidan keyin mana juda ham qiziqarli bo'lib boryapti. Har bitta bokslardan, bokschilardan chiroyli janglar ko'rasizlar degan umiddamiz. O'ylaymanki, men ham bor mahoratimni ishga solib, sizlarni xursand qilaman degan umiddamiz. Endi savol javoblarga o'tishimiz mumkin. Marhamat, kimda birinchi savol bokschilarimizga? Hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari. Akalar, bugundan boshlab Minox dilni ko'rib turibsizlar. Simotradigan aksiyamiz boshlanib 900 rubldan. Agar optimga oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan tabletkalar bo'ladi. Anaqa kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bahil qilib qo'yadi. Teri kasalliklari, dermatit, psoriaz bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qo'ltiq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda, bir oy davomida yo'q yo'qotish narsani keraksiz tuklarni yo'qotadigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi. Videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10 tadan ko'p bo'lmaydi va bundan da arzon qilib beramiz. Nima dedi? Kuchliroq sapernik bersalaring bo'lmaydimi? Buniga gap endi buni hozir aytganmi, aytmaganmi bilmadim. Shunaqa gaplar eshitganman men. Men kimdan keyin bo'pti, o'zi bilan o'shaman. Sizni raqiblaringiz anaqaga? Yo'q, raqiblar emas, o'sha ko'chadan informatsiya. Siz eshitganda. Endi buni fazlini aytgan aytmagan bilmayman men. Hozir bilamiz. Fazlni bunasi bo'lgan? Marhamat, fazl. Yaxshi savol. Endi juda ham ko'p berilyapti. Faqat nimaga aynan shu o'zbek boksi bilan boshqa boksi yo'qmi, chet ellik? Lekin to'g'risi bunday gap bo'lmagan. Tushganmiz, faqat kuchli bokslar bilan tushganmiz. Endi bu birinchi raundda biz urib yirtganimiz bizda aybimiz emas. Uni masalan nima deydi, u kuchsiz raqib degani emas. Biz ringga chiqamiz, bu yengil atletikaga qatnashmaydiganimizni bilamiz. Bu boks chiqadi, uradi faqat biz sportda. Bu boksda bitta udar hal qiladi. Buni juda ham bir kichkina xato katta muammolarga olib kelishi mumkin. Men o'zim ustimda ishladim, murabbiylarim bilan xatolarni ustida ishladik. Yaxshi tayyorman, xudo xohlasa shu aytib o'tganimdek chiroyli jang ko'rsatishga harakat qilaman, xudo xohlasa. Va mana siz so'radingiz raqibim, agar biz masalan nima oson qilib olgan Libov fizikka tayyormiz deydi. Yo'q, savol shundaki, Jamshid Karimov raqiblarini siz gapirgan ekansiz slabiy deb. Men gapiraman. Men to'g'ri. Xo'p. Aslida uchun ham yengillik bo'ldi. Ha, yo'q, mayli.
Beyanda men kuchsiz raqib bilan tushadimi yo'qmi, lekin men beyanda havaskor boksdan beri bilaman. Yaxshi bokschi. Boksi o'ziga yarasha kuchli, yaxshi. Bu narsani men hech qachon har doim raqiblarimni hurmat qilganman shu paytgacha. Bundan keyin ham raqiblarni hurmat qilamiz. Hurmatsizlik bo'lmagan raqiblarga undan keyin o'ylamang, bundan keyin xuddi shunday bo'ladi. Biz faqat ringda raqib bo'lamiz. Bundan tashqari raqib emasmiz. Konor bilan Habib boshqa joyda. Marhamat, keyingi savol. Farrux aka ta'kidlab o'tdi, siz vizit tashlagansiz. Xudo xolasa ertaga mana shu jangda Jamshid Karimov g'alabaga erishsa, keyingi vizit kimga bo'ladi? Taxminiy mavodagi g'alabaga erishsa. Xudo xolasa bu narsani endi jangdan keyin buni aytsak bo'ladi. Nu, bu narsani men hal qilmayman. Bu narsa rahbariyat, o'sha professional O'zbekiston boks federatsiyasi kimni bersa, o'sha bilan jang qilaman inshaalloh. Rahmat. Keyingi savolga o'tishimiz mumkin. Marhamat, Ahmad. Nega aynan o'sha 69 kg vazn toifasida jang qilyapsiz? Sababi siz o'sha super yengil vazn toifasi 60.5 kg harakat qilgan. Aynan Jamshidning vazni 69 bo'lganligi uchun shu vaznga kelishdingizmi yoki vazn tashay olmadingiz? Vazn tashamasligim bor. Lekin raqib agar 80 kg chiqsa, 80dan so'raveramiz. Aytib o'tganimizdek, любой vizga tayyormiz. Vez не имеет значения. Главный мотор, видите? Bizda zana yo'q. Bekir Fazlıddin'in Instagram'ını kuzatırız. Her kıl çoğunan adresini bilin. Devam etmemiz. Savallar bolsa merhamet. Benim olam. Bir şeyiniz mutlu. Boksçuları gel. Merkezi, cengi iştirakçıları gel. Başarılısın. Mahmut Fazlıddin'in Nazar. Nasıl? Başıma Üniversite Fay'da. Niye Üniversite Fay? Rahmat, xush oldi to. Rahmat. Tojikiston. O'zbekiston nima deydi aka? Lubitelskim aka ya bokser достаточно, я думаю, два олимпиады. Hayajonlanib o'tiribsiz-ku. Nima? Aka to'g'risi havaskor boksda ikkita olimpiada, jahon chempionatlari, Osiyo chempionatlari, ko'p musobaqalar, katta musobaqalarda, xalqaro musobaqalarda tushdik, yetarli tajriba. Men o'ylaymanki, bizni bilasiz, O'zbekiston boksida juda ham kuchli bokschilar bor. Bizdan o'sib kelgan yosh avlod ham juda ham kuchli bokschilar bor. O'ylaymanki, bu o'yin bir biz tomonidan yoshlarga yo'l. Oxirgi savol bo'lsa beramiz, bo'lmasa endi do'stlar, mana ko'rdinglar, matbuot anjumanining o'zida Jamshid hamda Fazliddin bizga ancha qondirib berishdi, jang oldidan kayfiyatni ko'tarib berishdi. Ringda esa uning eng cho'qqisini tomosha qilamiz degan umiddamiz. Ikkita mahoratli, yorqin yulduz bokschilarimizga omad tilaymiz jang kunida. Hozir esa face to face marosimi o'tkaziladi. Markazda barcha ommaviy axborot vositalari. Fonlik Jamshid Karimov. Professional natijasi 11 ta g'alaba, 8 nokaut. Olqishlab qo'yamiz. Yaxshi va uning raqibi. Qarshi olamizdan O'zbekistonlik taniqli bokschilardan biri. Fazliddin Oyibnazarov. O'nta g'alaba, bitta mag'lubiyat, 6 nokaut sohibi. Fazliddin Oyibnazarov. 10 raundlik uchrashuv.
bokschilarni nigohlari to'qnashuviga taklif etamiz. Yana bir bor eslatib o'tmoqchimiz, Lift Promotion professional boks oqshomini tashkil etyapti va ushbu ajoyib oqshomning bosh homiysi Asaka Mahmud. Generalni bu sport turnirida Asaka Mahmud.